Xalq deputatlari Samarqand viloyati kengashining 33-chi sessiyasi bo'lib o'tdi. Unda viloyatdan saylangan O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senati a'zolari, xalq deputatlari, viloyat kengashi deputatlari, viloyat sektor rahbarlari, viloyat hokimi o'rinbosarlari, boshqarma va tashkilotlar rahbarlari ishtirok etdilar. Sessiyani viloyat hokimi kengash raisi Erkinjon Turdimov olib bordi. Sessiya kun tartibidagi birinchi masala, ya'ni Ishtixon tumani hokimi Shuhrat Nigmatovning ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanish darajasini baholashning reyting ko'rsatkichlariga ko'ra tumanning ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanish holatini yaxshilash yuzasidan amaliy chora-tadbirlar dasturining ijrosi to'g'risidagi axboroti tinglandi. 2020-yil yakuni bo'yicha Ishtixon tumani ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanish reyting ko'rsatkichlariga ko'ra sariq hudud deb baholangan. Ana shu holatlardan kelib chiqib, yaxshi ko'rsatkichlarni mustahkamlash, o'rta ko'rsatkichlarni yaxshiga ko'tarish hamda yomon ko'rsatkichlarni o'rta ko'rsatkichlar qatoriga olib chiqish, tumanning reyting ko'rsatkichlarini yuqori darajaga ko'tarish uchun yo'l xaritalari belgilanib, aniq chora-tadbirlar ishlab chiqilgan, deydi Ishtixon tuman hokimi Shuhrat Nigmatov. 2021-yil birinchi chorakda belgilangan prognoz ko'rsatkichlarini bajarilishi hamda 2020-yilning birinchi choragiga nisbatan o'sish sur'atlari quyidagicha: sanoat mahsulotlari hajmi 145.6 milliard so'm bo'lib, o'tgan yilgi mos davrga 106.7% ni, qishloq xo'jaligi mahsulotlari hajmi 305.2 milliard so'm, o'tgan yilga nisbatan 101.2%, xizmatlar 152.7 milliard so'm, o'tgan yilga nisbatan 105.1% tashkil qilyapti. Chakana tovar aylanmasi 131.6 milliard so'm bo'lib, 106.9% tashkil qilyapti. Deputatlar Ishtixon tumanidagi fuqarolar tomonidan ularga bildirilayotgan murojaatlarning ijrosini deputat so'rovi sifatida tuman mas'ullariga yuborishganda hech qanday natija bo'lmayotganligini qayd etib o'tishdi. Jumladan Ishtixonlik Muzaffar Qo'chqorov Rossiya Federatsiyasida bir necha yildan buyon mehnat qilib, bugun kasalligi tufayli ishsiz qolib, u ham yetmaganidek pasporti yong'inda yonib ketganligi uchun bugun yurtimizga qaytib kelmayotgani, bu bilan esa mas'ullar shug'ullanishmayotgani qayd etib o'tildi. Insult bo'lgan, bir tomoni ishlamaydi, chap tomoni ishlamaydi, shuni bilan ahvoli juda ham og'ir. Keyin shuni men oilasini olib bo'lgandi, oilasi ham ota-onasi yo'q, o'zini ham ota-onasi yo'q, ikkita farzandi bor, juda ham og'ir ahvolda yashaydi. Yaqinda kvartirasida yong'in bo'lgan, pasporti yonib ketgan. Endi u fuqaroga qanaqa yo'ldan ruxsat olamiz, shuni bilmoqchi edim. Haqiqatdan 2 marta murojaat qilgan edingiz. Bir hafta ishlaydi. 20 kundan beri ne ichmadi? Nima, saxovat ko'makda pul yo'qmi? Bir tiyin ham. Yo'l puli ketsa 5 million ketar. A bu uyi bu yoqda uyi ham yo'q ekan, sharmandali holat bo'lsa. Shartda yo'l pullarini to'lab berib, kerak bo'lsa avirda rahbarini jo'natib, yo'l kirasini to'lab berib, pasportini olib borib, bu yoqdan dublikatini olib borib, nima uchun yetib kelmading? 5 kun ichida mana shu bugun biletini olasan, bugun eng birinchi reysga otdizib mingizni posolstvoga chiqasi olib kelasan. Sessiyada deputatlar Ishtixon tumanidagi Xalqobod qishlog'idagi obod qishloq dasturi asosida ishlar to'liq amalga oshirilmaganligini ham ma'lum qilishdi. 2019-yil Xalqobod qishlog'i obod hududga tushgan, lekin ba'zi bir bog'cha, maktablar hali oxirigacha ta'mirlanmagan, yo'l qurilishida ham oxirigacha ta'mirlanmagan murojaatlar bo'lyapti. Bu qachon tugaydi? Mazkur masaladan tuman hokimi xabardorligini bildirdi. Xalqobod qishlog'i obod qishloqqa tushdi o'tgan yili 17-chi bog'cha bilan shu yerda oilaviy poliklinika qurilishi mablag' yetishmovchiligi bilan to'xtab qolgan edi. Biz uni mana oilaviy poliklinika hozir ishga tushib ishlayapti. 17-chi bog'cha ham mana bir hafta bo'ldi, oxirgi yetdi hamma ishlari. O'z navbatda viloyat hokimi bugungi kunda Ishtixon tumanida obod qishloq va obod mahalla davlat dasturlari doirasidagi ishlarni tanqid qildi. Umuman ahvol yo'q, nol ichki ishlarda hududdagi obod qishloq masalasi. Asosiy masala shu ko'zga ko'rinadi: oqlash, rayhon ekish, arig'ini tozalash, tomorqasiga narsa ektirgizish va hokazo. Mana shunaqa oddiy narsa, uyni egalari bilan chiqarib uyini ishlatdi, uyingdan boshlanadi. Odam bo'lishi mumkin bitta uyda
tozalash mumkin. 2 ta 3 ta harajada qilib odamlar ishlayotgan bo'lishi mumkin. Hoziroq bo'lsa ham ko'nglim xotirjam bo'ladi, boshlantirmayapti, tugatmagan bo'lsa ham. A bu yerga birorta odam bitta narsamni deb qo'ymaydi. Davlat qilib bersin deb yubdi. Endi qani sektorda rolim? Juda noroziman bugun olib borilayotgan hamma ishlarga. Shundan so'ng O'zbekiston Xalq demokratik partiyasining xalq deputatlari viloyat kengashidagi deputatlar guruhi tomonidan Ishtixon tumanining ijtimoiy iqtisodiy rivojlanishi holatlari yuzasidan olib borilgan o'rganishlari haqida ma'lumot berib o'tishdi. Ishtixon tumaniga demak 5 milliard so'm subsidiya ajratilishi belgilangan. Shunga asosan mana tumanda borib ko'rdik, 3 ta bog'dorchilik hamda 2 ta tikuvchilik kooperativlari tashkil qilingan. Lekin bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi tomonidan shu kunga qadar tegishli o'sha 5 milliard so'mlik mablag' ajratilmagan. Demak, haligilar ishsiz lar haligacha ish bilan ta'minlansa vaholanki kooperativlar tashkil qilingan. Shuningdek, sessiyada O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2020 yil 5-oktyabrdagi raqamli O'zbekiston 2030 strategiyasini tasdiqlash va uni samarali amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni ijrosi bo'yicha viloyatda olib borilayotgan ishlar yuzasidan O'zbekiston Respublikasi axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarini rivojlantirish vazirligi Samarqand viloyati hududiy boshqarmasi boshlig'i Dilmurod Xo'janberdiyevning hisoboti tinglandi. Sessiyada hokimi va deputatlar bugun tizimda qator loyihalar va islohotlar amalga oshirilayotganiga qaramay, hali hanuz viloyatda aloqa va internet sifati pastligini bildirishdi. Qachon bir normal bir internet bo'ladi Samarqandda? Qanday qachon bir normal bir aloqa bo'ladi? Shuni boshlaysiz. Masalan, telefonni o'zi ishlamaydi, hech mana shu o'zim qiynalib ketaman. 3 ta telefon olib yuramanda, uni ishlamasa buni bir joyda 3 yil ham ishlamay qoladi. Haqiqatan ham bizga kamchiliklarimiz bor. 2023 yilgacha men hisob-kitob hammasini hisob-kitob qilib chiqdim. Siz aytgandek, agar har bir hududda, viloyatimizda har bir hududida hamma kompaniya ishlaydigan bo'lsa, 2023 yil yakuniga bor 100% hamma hududda mobil aloqa, mobil internet xizmati Shuningdek, sessiyada O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2017-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5 ta ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasini yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yo'lida amalga oshirishga oid davlat dasturi to'g'risidagi farmoni ijrosi yuzasidan viloyat veterinariya va chorvachilikni rivojlantirish boshqarmasi boshlig'i Elmurod Toshmurodovning hisoboti tinglandi. Deputatlar sessiya davomida viloyat saylov komissiyasi raisining xalq deputatlari viloyat kengashi deputatligiga bo'shab qolgan o'rinlarga 2021 yil 30 may kuni o'tkazilgan saylov natijalari to'g'risidagi axborotini Samarqand viloyati hokimining 2021 yil 2 iyundagi 2020 yil 10 iyuldagi Samarqand shahar hokimining davlat xususiy sheriklik shartlari binosini qurilishiga ruxsat berish to'g'risidagi 456 sonli qarorini bekor qilish to'g'risidagi 112 Q sonli qarorini tasdiqlash to'g'risidagi viloyat mahalliy budjetining qo'shimcha manbalaridan foydalanish to'g'risidagi masalalarni ham ko'rib chiqdi. Sessiyada muhokama etilgan masalalar yuzasidan kengashning qarorlari qabul qilindi.